Nasıl böyle? Bizi asma opturum mu? Yük avtoulovi svetoforni taqiqlovchi qizil chirog'ida to'xtab turgan vaqtida uni orqasidan harakatlanib kelayotgan ko'rishingiz mumkin mana Gentra 01R590H davlat raqamli 1983-yil tug'ilgan avtoulovni boshqarib kelib turib ushbu yuk avtoulovini orqa qismiga urgan. Buning oqibatida Haydovchi olingan tan jarohatlari bilan shifoxonaga yetkazilgan paytda joyida vafot etgan.